150 000 теңгеге Қошқар ауылында. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! YouTube канал Динара Вахитова мал базарлар деп аталады. Бүгін дүйсенбі, 27 шілде. Сарыағаш мал базарына қойлар түсіреміз. Саулық қойларды, қозылы қойларды, қошқарларды, тоқтыларды, қозыларды. Мен енді түсіруді бастаймыз. Бисмиллахи рахмани рахим деп. 80 000 теңгеден наурыз айындағы қозылар саудасы бар. Еркек қозылар 80 мыңнан саудасы бар. Бірінші қорада тұр. 200 мың теңге егіз қозысымен саулық қой. 200 мың теңге саудасы бар. 200 мың теңге. Егіз қозысымен қозылы қой, қозысы бар. Міне жатыр. 200 мың теңге. Мына жерде де қозылы қойлар бар дейді. Мынау қозылы қой 200 000. Ha, мынау қозылы қой 200 мың, а? Мынау қозысы. Еркек қой қозысы. Еркек. Ой, жақсы ғой, мынау қозысы әдемі болып қалған ғой. Мынаулар ше, мынаулар? Оның қозысы міне, қара. Ha, қара қозысымен 200 мың ба? Ол да екі. Міне, осы қой 200 мың теңге екен қозысымен. Мынау ше, бұның қозысы? Оның қозысы міне. Ha, міне бұның қозысы. Ұрғашы ма? Еркек. Еркек. Міне анасы. 200 мың, а? 200 мың. Мына бала. 200 мың теңге. Қос ұрғашы ма? Еркек. Еркек қозысы екен. Енді мынау да ана баласы ма? Қайсысы? Ана, мынау баласы. Ha, міне ана бала, Қозысы. еркек қозысы. Ұрғашы қозысы. Ұрғашы қозысы бағасы. 200 000. 200 мың теңге екен, құрметті көрермендер. Міне қозылы қой осы жерде бар. Бәрін бағасын айттым. Балам 775 176 176 96 51. 96 51-ге хабарласып, қозылы қойларды алсаңыздар болады. Егіз қозысымен саудасы бар. 60 000 теңгеден еркек қозылар, үш бас саудасы бар. Наурыз айындағы қозылар. Арашан қошқар, міне 1 миллион теңге сұрап жатыр, 2 жасар. Ар жақтан айтты міне, су сататындар. Осы жерде міне арашан қошқарлар түскен 1 миллиондық деп. Осы қошқарларды түсіріп жатырмын. Басыны көріңіздер міне, құлақтарын көріңіздер. Ha, тұсақ па? Ha, болды. Біреуі еркек екен, бұл тұсақ екен. Мен енді баладан не қан едім. Болды, мынау тұсақ екен. Көрдіңіздер ме? Тұқымын алса әдемі қошқар міне. Міне тұсақ әдемі. Балам 776 8 776 747 747 81 71. 81 71, ha? Болды, тұсақ қой. Міне, көрдіңіздер ме? Қошқар 2 жасар, кімге керек болса баламызға хабарласып алсаңыздар болады, саудасы бар. Арашан. Тұрған, а? Міне жүні. Не? Арашан, Арашан. Арашан да 500 мың теңге, а? А, Арашан, міне мойында несі бар, а? 500 мың теңге арашан қошқар. Көрдіңіздер ме осы? Бұл қозы қошқар 300 мың, анау 500 мың, а? 500 мың тоқты қошқар. О, тоқты қошқар 500 мың, мынау 1,5 жасар. Мына 6 айлық қозы. 6 айлық қозы 300 мың. 300 мың. А ортадағысы? Ортадасы ана көкем. А, о көкесі айтпады. 707 8 707 196 196 00 95. 0095-ке хабарласып алсаңыздар болады. Осы екеуі, міне. Бұның бағасын айтпады, міне осы екеуінің бағасы айтылды. Хабарласыңыздар. 130 мың теңгеден, міне, қисары саулық қойлар. 130 мың. Болды. 130 мыңнан, а? 130 мың теңгеден саулықтар, тұсақтар аралас. Ә, саулықтар, тұсақтар аралас. Осындайдан 500 бас бар. 500 бас бар. Номерді жаза саламыз. 707 8 707 196 196 00 95. 0095, а? Иә. Болды, хабарласыңыздар. Бағасын айтпадың ғой. Тоқ қошқарлар ғой бұлар. Ә, тоқты қошқарлар бағасын айтып жібер, балам. 160. 110-нан. 160. Болды. 160 мың теңгеден осы еркек қозылар, тоқты қошқарлар саудасы бар. 8 702 406 406 13 63. 13 63-ке хабарласып, осы тоқты қошқарларды алсаңыздар болады, саудасы бар. Қозылар 60 мыңнан сатылады, екі бас. Екеуі де еркек қозылар. Жатқан 160 мыңнан міне. Краска жағылғандар 160 000 теңгеден қошқарлар. Қошқарлар 160 000-нан. О, көрдіңіздер ме? Міне. 160 000-нан қошқарлар саудасы бар. 8 775. 771. 8 771. 284. 284. 29 29. 29 29. Болды. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Қошқарлар кімге керек болса, саудасы бар. 100 000 теңгеден Ауған, Пакистан текелері. Екеу ма мынау? Тағы біреу бар ар жақта. Үшеу екен, үш бас. Міне, қазір алып келеді. 200 000 теңгеден үш лақ. Теке дегенім Пакистан. Ешкілері 9-8 литрге сүт береді. 9-8 литр ешкілері сүт береді бұның. Көрдіңіздер ме? Құлақтары ұзын екен. 3 айлық. 3 айлықтар екен. 771. 8 771. 973. 973. 11 93. 11 93-ке хабарласып, осы Пакистан текелерін алсаңыздар болады. Естіңіздер ме? Ешкілері 9 литр, қанша литр? 9 литрге сүт береді. Болады. Ешкілер сүтті болады екен. Көрдіңіздер ме? 9 литр сүт береді екен ешкілері. Хабарласыңыздар, нөмірді айттым. Пішілген 20 мыңға сатылып кетті. 200 мың теңге қошқар. Осы қошқар. 200 мың теңге екен. 120 мың теңге екен. Мынау тоқты қошқар 90 мың теңге екен. 85 мың теңгеден еркек қозылар. Мына жерде де бар, 85 мыңнан саудасы бар. Ініміздікі 85 мыңнан еркек қозылар. Сарыағаш мал базарында тұр. Балам? Занинский. Занинскийдің қарасы да болады ма, балам? Луп, Занинский. Bu аралас, балам, Лубинский ме? Луп пен Луп Занинский. Да, потому что Занинский ақ болатын. Болды, 60 мың, а? Болды. 60 мың теңге екен. Баламыздікі. 30 мың теңге ұрғашылақ текеші. 80 мың. 80 мың. Да, 80 мың теке. Болды. Нөмірді айтасың ба, балам? 8 702 244. 438. 438. 438 51 08. 51 08. Тағы жазың. 702. 8 702 244. 244 56 87. 56 87 ма? Бұл енді қай біреуіне хабарласты? Теген деген. Ha, болды, текенікі бөлек екен да. Ең соңғысы текенің нөмірі, одан алдыңғысы анау ешкінің нөмірі. Егесінің нөмірі болды. 90 000 теңгеден. Міне осы қозылар. Мынаулар да? О, мына жерге дейін 90 мыңнан екен. Бұл қаңтар айындағы ма, балам? Қаңтар айы, ақпан қаңтар айындағы қозылар саудасы бар. Нөмірді 8 775 282. 282 91 90. 91 90-ға хабарласыңыздар. Егелері міне тұр, осы балдар. Қашан қойлар қаншадан? 150 мың теңгеден деп жатыр екеуі. Осы баламыздікі 150 мың теңгеден. Жүзден тараған. Ұлы жүзден тараған баламыз Елібай. Есімі Әрсен. Есімі Әрсен баламыз сатып жатыр 150 мыңнан ба? 150 мыңнан 300 мың теңге деп тұр. Екеуini 150 мыңнан 300 мың теңге деп тұр міне баламыз. Номерді кейін айтады. Рашан қошқарлар 2 жасар 500 мың теңгеден екен саудасы бар. Көрдіңіздер ме? 500 мыңнан Сарыағаш мал базарында тұр. Депутаттың балдары болды. 80 мың теңгеден қозылар. Қазір арт жағынан түсірем. 80 мыңнан осы қозылар арт жағынан түсірем. Айлық қозылар 80 мың теңгеден. Көрдіңіздер ме міне? Әдемі әдемі қозылар саудасы бар. 8 771 337. 337 40 04. 40 04 40 04-ке хабарласып осы қойларды алсаңыздар болады. Қозыларды. 75-тен болса беріледі. 75-тен болса беріледі, иә, болды. Хабарласың. Қазір келсе болады, иә. Болды. Әр балам қойлары 80 мың теңгеден ұрғашы ма? Қошқа, еркек қозылар 80 мың теңгеден Бақтияр баламыздың қозылары тұр мына жерде. Келіп алсаңыздар болады. 150 мың теңге 1,5 жасар қошқар. Саудасы бар. 250 кемі бар. О, Мына мынау. қой сатылады, ағайын. 100 мың теңгеден. Болды, 100 мың теңгеден екен. Бұл қаңтар, ақпан айындағылар, ә? Болды, міне, базарға келіп алсаңыздар болады. Әдемі әдемі қозылар. Номер жоқ. Маған келсеңіздер, өзім тауып берем егесін. Маған келе беріңіздер, егесін өзім тауып берем. Болды. 140 мыңнан, ә? Самалда тұрады. Екі бас па? Екі бас. 140 мыңнан екеуі. Семіз. Екі бас 140 мыңнан тоқты қошқарлар. 8 702 243 243 31 01. 31 01-ге хабарласып алсаңдар болады. 6 ай, 7 ай бағулы тұрған, хабарласыңыздар. Союға жарайды, саудасы бар. 80 000 теңгеден наурыз айындағы қозылар. Ұрғашысы бар ма? Үшеу ұрғашы, қалған бәрі еркек қозылар, саудасы бар. 8 702 8 702 093 093 75 75 97. 97-ге хабарласып, осы қозыларды алсаңыздар болады, саудасы бар. 50 000 теңгеден мынау баламыздың саулық шаруа қойлары 50 000-нан. Кімге шаруа қойлар керек болса, 50 000-нан, міне, баламыз береді 50 000-нан. Міне, көрдіңіздер ма осы шаруа қойларды? 8 707 814 814 45 45 54. 54-ке хабарласып, осы қойларды алсаңыздар болады. Көрсеттім ғой мен сіздерге. Шаруа қойлар кімге керек болса, хабарласыңыздар, саудасы бар. Төртеуі 65-тен текелер. А майдасы ше? Өз майда ғой, майдан. Мына. Ұрғашы ғой. Ұрғашылар қаншадан? 25-тен. Мынаулар 65-тен. Бұл текелер. Төрт бас болды. 25-тен, міне, көрдіңіздер ме, мынау ұрғашы лақтар. Бұнымен болды, құрметті көрермендер. Мені каналым жаңа канал, Динара Вахитова мал базарлары деп аталады. Тіркеменде тіркеліңіздер. Міне, біздің подписчиктер. Тоқтат. Біздің подписчиктер, осы каналға тіркеліңіздер. Қырман болыңыздар, лайк басыңыздар, каналымды қолдап жіберіңіздер. Келесі видеороликте кездескенше аман сау болыңыздар. Бүгін баланы көріп.